所以在北下多少分钟？Nechta nomzod? Hozir 4 nomzod. Bitta vakansiya Jizzax viloyati texnoparklarni rivojlantirish, infratuzilmani rivojlantirish bo'yicha yetakchi mutaxassis lavozimiga ko'rmoqmiz. 4 nomzod testdan o'tilgan. 15 ta odam bor. Lavozim ham bitta, ha? Bitta vakansiya. Bitta vakansiya. Keldi. 4 nomzod. Mana qo'ydi. Jizzax viloyati boshqarmasiga kelib, o'sha yerda qolamiz, chunki oldingi safar hamma telefonidan, ish joyidan kirishdi deb, siz yaxshi bo'lmadi, kirona qilmadi, ulana olmadi, baytim o'sha talab qo'yamiz. Bizani boshqarmaga kelib, boshqarmamizda Zoom'ni tashkilat berishadi, boshqarma xodimlarimiz o'sha yerdan qona qilgan bo'lamiz. Yaxshi. Aksiya boshlansa. Xudoberdiyev Samad, assalomu alaykum. Salom alaykum, yaxshimisizlar charchamasizlar. Kadrlar bo'limi boshlig'i Indira Dashajonovna suhbat o'tkazadi. Undan tashqari innovatsion infratuzilma va texnoparkni rivojlantirish boshqarmamiz bor. Mana shu ayni sizni lavozim ko'rinmayotgan lavozimni kurir qilgan boshqarma, boshqarma boshlig'i yurist o'tirimiz. Tak, test jarayonida 68% opsiz. Bu keyingi bosqichga o'tishga imkoniyat sizga berdi. Qisqacha o'zingizni tanishtirib, hozirgi ish joyingizni, ish faoliyatingizni gapirib bersangiz, undan keyin o'sha savol-javobga o'tamiz. Avvalambor assalomu alaykum. Assalomu alaykum Indira opa, charchamayapsizlarmi? Ismim Samad, familiyam Xudoyberdiyev. 1989-yilda Sharof Rashidov oldingi Jizzax tumanida tavallud topganman. Millatim o'zbek, ma'lumotim oliy. Sudlanmaganman, oilaliman, 2 nafar farzandim bor. Bilan bor. Hozirgi oxirgi ish lavozimida vazifalaringizni gapirib bersangiz, masalan, o'zingiz nimaga javob berasiz, nima ishlar qilgan to'g'risida gapirib bersangiz, chunki qo'limizda bor, biz uni o'qib olamiz, sizning ma'lumotingizni. Ishingiz. Rahmat. Nima vazifalarga siz javob berib, nima ishlar qilasiz? Hozirgi. Xo'p, tushunarli. Rahmat, rahmat yo'nalish berganingiz uchun. Hozirgi kunda O'zbekiston Milliy Universitetining Jizzax filialida yoshlar bilan ishlash ma'naviyat va ma'rifat bo'lim boshlig'i lavozimida ishlab kelyapman. Bizda asosiy faoliyatimiz bugungi kunda yoshlarning o'sha faol hayotiy pozitsiyaga ega bo'lishlariga yordamlashish va ular bilan olib boriladigan ijtimoiy ma'naviy muhit barqarorligini ta'minlashga qaratilgan. Yoshlarning ilmiy izlanishlari, sport sohasidagi qobiliyatlarini, madaniyat, ma'rifat sohasidagi qobiliyatlarini ro'yobga chiqarishga qaratilgan faoliyat bilan shug'ullanamiz. Xo'p, 2021-yilda ushbu sohaga kirib keldim. O'tgan davr mobaynida yoshlar bilan ishlashni o'ziga xos taraflarini ham o'rgandim. Men oliy ta'lim muassasasiga kirgandan keyin bevosita yoshlarning o'sha ilmiy iqtidorli yoshlar bilan ishlashga alohida e'tibor qaratdim. Bu davrda 2 nafar yoshlarimiz respublika darajasidagi va xalqaro darajadagi yutuqlarga erishdi. Jumladan Rahmat Dilmurod shogirdimiz Buyuk Britaniyani o'sha grant loyihalarini yutib oldi. Ahror degan shogirdimiz yil talabasi nominatsiyasi bo'yicha o'zini o'sha g'oyalari, loyihalari bilan chiqib yil talabasi respublika bosqichida faxrli 1-chi o'rinni oldi. Jumladan ushbu talabalarimiz Jizzax viloyatida o'tkazilgan Technovest tanlovida ham qatnashib faxrli 1-chi o'rinlarni olgan. Bevosita shu talabalarimizni umuman filialda tahsil olayotgan 1490 nafar talabalarni har tomonlama o'sha komil inson bo'lishlari uchun ilmda, ma'rifatda o'zlarini oldiga qo'ygan maqsadlariga erishishlari uchun bizning bo'limimiz yoshlar bilan ishlab ularni o'sha yetuk inson bo'lishiga xizmat qiladigan bo'lim sifatida faoliyat olib boradi. Qo'l ostimda 4 nafar xodimim bor. Bundan tashqari qo'l ostimga bo'ysunuvchi talabalar turar joyi va 12 ta tutorlar ham menga qaraydi. 12 ta tutorimiz bor. Bilasiz, xabaringiz bor, tutorlar faoliyati yo'lga qo'yildi oliy ta'limda. Ular bilan ham o'sha talabalarni yashash sharoitlari, umuman o'qish bilan birgalikda o'zlarini rivojlantirishga qaratilgan faoliyat turlari bilan ham birga shug'ullanamiz. Hozirgi kunda o'sha xodimlarimiz bilan ham bir jamoa bo'lib faoliyat yuritib kelmoqdamiz. Qisqacha mana shulardan iborat.
Rahmat Saman. Demek siz yine VES'de iştirak etken bu şeyler bizlerle vazirliğinin faaliyetine tanışırsınız. Çünkü yine VES'de haberiz var. Bizlerle vazirliği tarafından teşkil edilirken. Aynı nime ki bizlerle vazirliğinin tanışırsınız. Çünkü hazır koruma hatta işleri genekensiz, bölüm boşluğu ekensiz. Bir arada bize yetekçi mütehessiz lavazım verirken bize. Çünkü ne gibi şu ne dedi ne problemi yani yönlendirici talep aldıysa ki inovasyon diğende uzun sürmedi çünkü nasıl bizden vazirliğinde memleket şunlar nerede belki bu şekilde bilirsiniz prensip kararını kimi gibi birinci birinci April ayından bize devletlerden hududi başkarmalar açıldı onu organik çıktıysa hududi başkarman memleket şunlar vardı belki bizden ceza kılıyordu hududi başkarmamdan yurtdagi hamisla loyihalar bir topshirganmisizlar bashta olsam gapirib berasiz. Rahmat Indiropa. Avvalo bu sohaga qiziqishim umuman o'z yangilikka qiziquvchanman. Har bir sohada o'sha yangilikka qiziqaman. Endi umuman mana shu sohaga umuman hujjat topshirganimda qiziqish boshlanganda prezidentimizning farmonlarini o'qib chiqdim. 2017 yil 29 oktyabrdagi PF 54 60 ikinci sonlamadı, şunu dedi. Okul çıktım ve o şey sahada bir qator muammolarni sanab o'tganligini gördüm. To'g'risini aytish kerak, ilmi sohasida ham, yoshlar bilan sohada, yoshlar sohasida ishlaganimda ham, kasb hunar tizimida ishlaganimda ham, yoshlarimizni, men kabi yoshlarni, umuman yangi chiqib kelayotgan yoshlarni o'sha o'zining g'oyasini hayotga tatbiq etadigan muassasa yo'q edi. Tanlovlar bo'lardi, qanaqadir bir ko'rgazmalar bo'lardi, o'sha ko'rgazmalardan qaytib ketardi. Aynen inovasyon rivojlanış boshqarmasi yoki inovasyon rivojlanış vazirligi o'sha yoshlarimizni o'ylagan g'oyalarini hayotga tatbiq etadigan yangi yangiliklarni jamiyatga kerakli foydali yangiliklarni tatbiq etadigan bir tashkilot sifatida menga ko'z oldimda shunaqa bir xulosa kelishiga sababchi bo'ldi. Shundan keyin kuzatib borardim. Bundan tashqari Argos tizimini ham kuzatib boraman. Vakant joy qo'yilganligini ko'rdim, nomzodimni qo'ydim. Testlarga ham topshirdik. O'z vaqtida mana bugun Alloh yo'limizni berib shu yergacha keldik. Sizlar bilan suhbatlashish sharafiga muyassar bo'ldik. Demak, nima uchun o'zingizni tushunchingizni berasizmi o'zingiz so'zlaringiz bilan? Yangilikni men endi innovatsiya deganda men haliga nimani tushunsam bo'ladi? Bir mana biz har kuni obichni yeydigan ovqatimiz o'rniga o'sha mahsulotlardan yangi taom kirib kelganligini tushunamanda. Masalan, o'zimizda bir mahalliy tilda aytganda, har kuniga Jizzaxda somsa yeyvermaymiz. Shu somsani masalalarda mantiq qilish mumkinligini o'rgatish bu innovatsiya deb bilamanda. Unga somsaga ham go'sht xamir ketadi, lekin mantiqiga ham go'sht xamir ketadi. O'shaning uchun innovatsiya boshqa rakursdan qarash deb tushundim. Umuman o'sha hozir men sizlarga sizlar menga qandaydir yuqoriga qaraganda qarab turibsizlar, menimcha ekran tepada. Lekin men ham shu o'zimni sizlarning oldilaringdan qarasam, qanaqa o'tirganimni ko'rsam, shu boshqa rakursdan ko'rishim menimcha innovatsiya bo'ladi. Yo, mana 2020-yilda iyun oyida qonun chiqqan innovatsiya to'g'risida, o'sha innovatsiya bo'yicha tushuntirish keltirilgan. Innovatsiya bu g'oyani shakllantirib shu g'oyani orqasida bir apeljironni produkt chiqish bu obязательно masalan tovarimizdan ham masalan usluga bo'lishi mumkinda xizmat ko'rsatish. Bu apeljironni produkt chiqib shu produkt o'sha bozorda o'zini joyini topib pulga aylansa i shu hadide xalqqa xizmat qilinadi, ilmga xizmat qilinadi, bir ekonomistga ishlab beradigan mahsulot shu narsa innovatsiya bo'lib degan tushuncha bor. Shuni o'qib chiqdim. Rahmat. Qiziq bo'ladi innovatsiya to'g'risida 2020-yilda mana shu vazirlikning xodimlari mana shu qonunni yozib loyihani taqdim etgan. Juda qimmatli. Texnopark mana hozir siz beryapsiz o'zingizning nomzodingizda texnopark va infratuzilmani rivojlantirish bo'yicha yetakchi mutaxassis. Infratuzilma nima degani? Texnopark nima degani tushunchingiz bormi? Shu narsa ham aynan mana shu qonunda o'rnatib ketgan. Endi bitta narsani aytsam maylimi endi aka? Endi boyagi texnopark yoki infratuzilma deganda biz filialimizda shu o'tgan davr mobaynida yoshlar innovatsion nima deydi?
ishlab chiqarish kompleksini qurdik-da. Bu deganimiz o'sha men o'zimni faoliyatimdan kelib chiqib aytmoqchiman. IT park bilan hamkorlikda yerda dasturiy mahsulotlarni yaratish va sotish nazarda tutiladi-da. Va boyagi ikkita aytgan talabamiz ham o'sha joyda o'zining loyihalarini ishlab chiqyapti va uni realizatsiya qilyapti, sotyapti-da. Texnoparklarning ham menimcha o'ziga xosligi shundaki, o'sha texnoparkda yangi g'oyalar g'oya sifatida kirib kelib, yerda mahsulot sifatida chiqib ketadi. Yoki g'oya sifatida kirib kelib, tayyor mahsulot darajasini ishlab chiqarishgacha bo'lgan me'yorlar, mezonlar bilan boyitiladi. Texnoparkda siz kirib keldingiz-ku, siz nima deydi? Texnoparkka biz skeletni olib kiramiz, u yerda uni ustiga nima deydi? Qoliblari kiydirilib, chiroyli bir inson bo'lib chiqib ketadi. Yoki biron bir qolib topib kirsak, uni ichi boy mazmun bilan to'lib chiqadigan bir joy bo'ladi. Umuman Jizzax viloyatida texnopark hozir yo'q. Bizning filialimizda ochilgan o'sha innovatsion inkubatsion o'sha yoshlarimizni birlashtiradigan joyimiz texnoparkni qaysidir bir mazmunda bir bo'lakchasi hisoblanadi. Chunki u yerda faqat IT bilan shug'ullanyapti yoshlarimiz, IT da ishlab chiqarilgan g'oyalarini dasturlashda ustozlaridan o'rganyapti, tayyor dasturiy mahsulot qilib, uni realizatsiya qilib sotyapti. Texnoparkda faqatgina dasturiy ta'minot emas, qishloq xo'jaligi bo'lsin, ilm fan bo'lsin, sanoat bo'lsin, yengil sanoat, og'ir sanoat, umuman bozor munosabatlari, reklama, menejment kabi narsalarni hammasi kirib, ichki va tashqi bozorni o'rganadigan, ichki va tashqi bozorda kerakli bo'ladigan mahsulotlarni tayyorlaydigan umuman bir qanaqadir shunaqa bir aura, muhitni tushundim men texnopark deganda. Mana hozir mana shu ilmiy texnoparkka egalari o'tiribdi, sizga tushuntirish berishadi. Hojatxon Karimov, boshqarma boshlig'i. Assalomu alaykum, sabodagi yaxshimisiz? Assalomu alaykum, shaxmatlar. Texnopark masalasini ko'tardik, siz ani markaz haqida gapiryapsiz, ani qaysi universitet dedi? Politexnika universiteti, ani uzun ko'cha burchagidagi yoshli innovatsiya markazini aytyapsizmi? Yo'q, yo'q. Milliy universitet Jizzax filiali bu Sharof Rashidov shoh ko'chasida joylashgan Jizzax shahridagi. Hozir biz Jizzax viloyat innovatsion rivojlanish boshqarmasining ko'chasida joylashgan. Ha, u ham o'sha yerda joylashgani bir muddat dumaloq sifat qilib qurilganda, to'g'rimi? Bizniki kichkinagina, u podvalimizda qilingan. Kichkinagina ikkita xonani qilganmiz, kompyuterlar, robototexnikani, asbob anjomlarini qo'yganmiz. O'sha yerda yoshlar ishlaydi edi biznikida. Yo'q, biz o'sha yaqinda boruvdik Jizzaxga, yoshli innovatsiya markazini ko'ruvdik-da, u yerda borib ichib ko'rsak, ichi bo'm-bo'sh. Ya'ni yoshli innovatsiya markazi deb yozib qo'yibdi uyalmasdan. Yoshli innovatsiya markazimiz oldingi yoshlar nima deydi? Yoshlar markazini joyida qurib bitkazilgan. Menimcha uni ko'rinishidan yaxshi-yu, ichidagi siz aytgandek ichki mazmuni u darajada innovatsiyaligi yo'q deb o'ylayman men. Bo'ldi, tushundim. Demak, Vazirlar Mahkamasining 313-son qarori qabul qilingan shu o'tgan yili va o'sha u yerda bosqichma-bosqich barcha viloyatlarda yoshlar texnoparkini tashkil etish vazifasi belgilab qo'yilgan va Jizzax viloyati mana bu yil oxirigacha yoshlar texnoparkini qurib bitkazishimiz kerak. Joy masalasi ham уже hal bo'lgan. Osha Jizzax Politexnika institutining hududidan yer ajratilgan, xabaringiz bormi yo'qmi undan bilmadimu. Va uni dastlabki o'sha loyihalarini ham уже kelishib bo'lganmiz. Endi u yog'ini o'sha endi misol uchun biz sizni ertaga ishga oladigan bo'lsak, konkursdan yutib chiqadigan bo'lsak, sizni birinchi o'rinda qiladigan ishingiz mana bu hozirgi qilib yurgan ishingizdan sal farqli ravishda. Siz u yerda hokimiyat bilan ishlashingiz kerak bo'ladi, injiniering kompaniya kelgan uni ertaga nima desa bo'ladi, o'sha texnoparkka xodimlarni oylik masalalarini hokimiyatdan qo'pol qilib aytganda sug'urib olish kerak, ular hokimiyat o'zidan o'zi bermaydi. Vazirlar Mahkamasi qarorida yozilgan bo'lsa ham, lekin talashib, tortib shu narsa shu masalalarni hal qilish kerak bo'ladi. Bu sizning eng asosiy vazifalaringiz hisoblanadi bu yilga. Va shu asosida mana bizni boshqarmamiz KPI ko'rsatkichlarini ishlab chiqqanmiz. Shu asosida bizda o'sha rag'batlantirish yoki bo'lmasam
Rusça kıvırtkenle minus kalış sistemasını biz koyduk. Yani biz sizi olduğundan ogohlandırıyamız. Şu KPI sistemasında eğer bu midigen bulsa, şu rağbarlandırıştan misal üçün, şu premiyelerden kesip kalınladı. Yerdeki çünme uçuluk bu meselik üçün. Bu narsaga ben uzun cevap germe ve ben uzun belgile birim. Ben belgileşim üçün sizi işinizi bir kurup, yıllı ahır geçe ben texnopar kurup, bitkızıp, barıp, kuda kalası dekabr ayda tantanali ravishda açılışını kıyganımızdan keyin uyog'ida keyingi yilni uchun planini tuzamiz. Tushunarli hammas. Tayyormisiz shunaqaga shu sistemada ishlashga? Chunki qisqa muddat berilgan yilni oxirigacha, ya'ni demak, uje 4 oy o'tdi degani. Texnopark Jizzax viloyati mana hozir 5 tada viloyatda 7 ta uje bo'lyapti, qurilish ketyapti. Bir nechta viloyatda uje ochilish ham bo'ldi, ish o'tdi, ta'minlanish boshlangan. Endi hozir Jizzax viloyatida yilni oxirigacha qurilish jarayoni bo'lish kerak. Yo, Jizzaxda o'zi xat hujjati asosiy eng kerakli hozir yer masalasi muammo bo'lib qolgan, hokimning o'zi yer ajrata olmaydi. Bu narsalar hamma narsasi hal bo'lgan o'zi. Injiniering bilan ham biz ishni boshlaganmiz. Prosto tepasida turib quruvchini o'sha injiniering kompaniyani tepasida turib o'zini ishlatish kerak. Qurilishdan xabaringiz bo'lishi kerak-da, qurilish uchun siz kerak bo'lsin. Buni nazorat qilishingiz uchun o'zi shu narsani tushunishingiz kerak. Shu qurilish masalasida aytishim shartmikan, aytmasammikan bilmadim. O'zimizda o'zimizda qurilishimiz bor. O'zimiz ham nima deydi, bir davlat ishida tashqarida ishlaganimizdan tashqari qurilish sohasida tadbirkorligimiz bor. Hozirgi kunda o'sha Jizzax shahrida qurilayotgan Olmazor mahallasida qurilayotgan 16 qavatli domlarni oldida o'sha 2 etajli xizmat ko'rsatish, bir ham bundan tashqari yana bir qator o'sha davlat buyurtmasi asosida qurilishlarni amalga oshiryapmiz. Hamkorimiz bor. Hamkorimiz bilan birgalikda bevosita shu qurilish sohasida ham ta'lim sohasidan tashqari o'zimizni bilasiz, xabaringiz bor, biznes bilan ham shug'ullanib turish kerak inson. Akdam Jalil ustozimiz aytgandi, Prezident akademiyasida o'qiganimizda bir tarafta ilm bo'lsa, bir tarafta o'zing biznesing bo'lsa, narvonni pilla poyalariga o'xshaydi. O'sha pilla poyalardan yuqoriga chiqasan degandilar. Shu aytgan o'g'itlariga amal qilib, biznes ham qilib turamiz qurilishda. Bor qurilishda ham ozmi ko'pmi tushunchamiz bor. Bilmadim endi sizlar bildirgan ishonch, agar ishonch bildirsangiz, bu ishni qilishga ham bor imkoniyat va qobiliyatimizni safarbar etamiz. Samadbek, bakalavriatni bitirgansiz 10-yilda, magistraturaga kirishga harakat qilmaganmisiz? Shu yerda bir narsa aytib qo'yishim kerak, aytmoqchiman Indira opa, to'g'ri savol berdingiz. 2019-2021 yillarda, ya'ni 2019-2020 o'quv yilida men magistraturaga o'qishga qabul qilinganman. 21 yilda zashdan bo'lish kerak edi. O'sha avtohalokat tufayli zashda kunimga yetib kela olmadim. Xudo xolasa 2022 yil mana shu kelayotgan zashda davrida diplom himoyamga kirib chiqaman. O'qiganman, o'sha ma'lum bir sabablarga ko'ra, o'sha bir halokatli sabablarga ko'ra zashdaga kirib chiqa olmadim. Shu sababli bizni zashdamiz 1 yilga qoldirildi. Magistraturada o'qiganman. Qaysi universitetda hozir? Shu Jizzax davlat pedagogika institutida yo'q. Jizzax davlat pedagogika institutida, to'g'ri. Yo'nalishingiz nima o'zbekrasiz? Gumanitar fanlarni o'qitish metodikasi. Так, chet tili bo'yicha ma'lumoti yo'q deb belgilangan ekan. Rus tilini sizlar balki boshqa chet tilini bilasiz. Lug'at yordamida suhbatlasha olaman. Chet tilda ham. Savollar bormi? Assalomu alaykum. Sanojon, yaxshimisiz? Sog' yaxshimi? Rahmat, salom. Yuridik bo'limdaman. Korrupsiya masalalari sizni nimani anaqangizni bo'lib bering, ko'rsating, anaqangizni nima qatnashingizni. Konflikt interesiga nima deysiz? Bu masalada korrupsiya va anaqa
manfaatlar to'qnashuvi masalasi bo'yicha? Manfaatlar to'qnashuvi, umuman korrupsion holatlar bo'yicha umuman men mutlaqo qarshiman korrupsiyaga. Umuman o'zimni birinchi yo'nalishimga e'tibor qilgan bo'lsalaringiz, diplomim milliy g'oya huquq ma'naviyat asoslari. Asosiy yo'nalishim huquq sohasi bo'yicha qiziqishim baland. Bugungi kundagi o'sha prezidentimiz chiqargan qarorlari, farmonlaridan aynan korrupsiyaga qarshi kurashish sohasida amalga oshirayotgan islohotlarni 100% men yoqlayman. Umuman korrupsiya holatlarini kelib chiqishini salbiy deb bilaman. Umuman hozirgi faoliyatimda ham biron bir holatda o'qituvchi va talaba o'rtasida korrupsiya holat bo'ladigan bo'lsa, uzr kesib kechirmaslik darajasida chora ko'rishgacha olib boraman. Rahbariyatga taqdimnomalar, bildirishnomalar, asoslovchi hujjatlar bilan shu o'qituvchi va yoki talabani shu joyida lavozimda qolish qolmaslik darajasida munosabat bildiraman. Bu o'zimni o'sha ichki intensivamdan kelib chiqib juda qattiq turaman men korrupsiyaga. Umuman yomon ko'raman, yoqtirmayman korrupsiyani. Shunda yana bir savol. Rahmat Samajon. Shunda yana bir savol kelib chiqyapti-da. Mana hozir taxmin qilinglar, hozir texnoparki hozir ishga qabul qilindingiz. Anaqasi qurilishiga. Boshqa tomondan hozir qurilish o'zining kompaniyasi bor ekan. Hozir ikkita mashina ikkita orasida to'qnashuv bo'lib qolmas ekan. Bilmadim, bu texnoparkni loyihasi haqida yetarli ma'lumotga ega emasman qurilishi bo'yicha. Yer hal bo'lgan deyishyapti. Demak, u qanaqadir quruvchi tashkilot bu loyihani tenderda yutib olgan bo'lishi kerak. U quruvchi tashkilotdan bizning yutuqli tarafimiz shunda bo'ladiki, sifatli qabul qilib olish darajasida ko'rib chiqishimiz mumkin bo'ladi. Uni ichki tizimiga yoki o'sha belgilangan smetadan kam xarajat qilishiga yoki ortiqcha nima deydi, pul mablag'larini o'zlashtirishiga qarshi chiqish kerak. To есть bular hozir tanlamaydi, tanlovga bermaydi bular, to'g'rimi? Qurilish kompaniyasi. Savollarim yo'q. E'tibor bilan o'tkazilgan shu mazmunli muloqot uchun minnatdorchilik bildiraman. Ishlaringizga va Ramazon oyida tushgan ro'zalaringizga faiz baraka bersin Alloh. Rahmat. Keyingisi kim? Samit Azizbek. Husanov Azizbek. Husanov Azizbek kimdir? Siz turib olasiz. Hozir kelyapti. Boshqa Qisqacha o'zingiz to'g'risida ma'lumot, mana ish faoliyatingiz bo'yicha batafsil to'xtatib berilsa, chunki bu qolgan ma'lumotingiz bo'yicha bor. Bakalavr bitirgansiz, ish jarayon bo'yicha tanishtirib o'tsangiz. Hozirgi kunda qanday ishlaysiz va funksional vazifalaringiz nimadan iborat? Mana shu ish davomida siz erishgan yutuqlaringizni gapirib bersangiz bizga. Hozirda ishsizman. Qattiqroq gapirsangiz bo'ladimi? Sabr qilishni vaqt.
Hozirda ishsizmi? Davlat xizmati rivojlantirish agentligida axborot kommunikatsiya texnologiyalari rivojlantirish guruhida yetakchi inspektor bo'lib ishlagansiz. Bu respublika Toshkentda ishlaganmisiz yoki hududiy anaqa filialida? Hududiy filial Jizzaxda. Jizzaxda ishlagansiz. U yerdagi faoliyatim bo'lmasa, qilgansiz, nima sababdan bo'shadingiz, sir bo'lmasa agarda? Bo'shashimni sababi oilaviy sharoitim to'g'ri kelmadi, shuning uchun bo'shadim. Qilingan ishlarimiz yuzasidan shu davlat xizmatlari rivojlantirish agentligining Argosda ketaveramiz. Argosda shu filialida axborot texnologiyalari bo'yicha AKT holatini tizimini joriy qilish bo'yicha birinchi ishdan boshlaganmiz. Kompyuterlarda setlarni nastroyka qilish, o'sha dasturlarni o'rnatish zarur bo'lgan. Shu yerda texnik jihozlarni, printer masalan, skaner, texnikalik, orttexnikalarni nosozliklarni bartaraf etishdan boshlangan birinchi ishimiz. Keyinchalik mana sektoruz hozirgi sektorlar faoliyatini nazorat qilish bo'yicha, mana davlat xizmatchilarining bilimlarini baholash bo'yicha test sinovlari platformalarini, shuningdek vaqtida bo'ldi saylovdan oldin yangi O'zbekiston platformasi chiqdi. O'zbekistonda mustaqillik erishgandan buyon qanday yutuqlarga erishganligini ko'rsatuvchi targ'ibot ishlari amalga oshirilganda o'sha platformaga materiallar joylab borilgan, o'sha platformani yurish masalasida o'qiganmiz, ishlaganmiz. Keyin ish davomida shu davlat xizmatini rivojlantirishda AKT yuzasidan zarur bo'lgan nima taklif bo'lsa, tizimlar yuzasidan barcha takliflarni berib borganmiz, hattoki normativ huquqiy hujjatlarga yuzasidan. Ana bizani vazirlikka nomzodingizni topshirdingiz. Nima naqadan siz o'zi vazirlikni faoliyati bilan tanishmisiz? Mana vazirlik tashkil etilgan 2010-yildan beri shundan boshlab qanaqa normativ hujjatlar chiqdi? Qonunimiz bor, innovatsiyalar bo'yicha qonun, shularni o'rganib chiqdingizmi? Innovatsiya deganda tushuncha bersangiz, nima deb tushunasiz innovatsiya deganda? Innovatsiya deb bu biron bir tizimga yoki jarayonga yangiliklarni kiritish, o'zgartirish qilish, shu masalalarni tushunaman. Yo'q, innovatsiya qonunida batafsil berilgan innovatsiyani tushunchasi bor. Qonunni ko'rganim yo'q. Lekin prezident farmoni bilan prezident qarorini o'qib chiqdim. Endi yerdagi kitobiy terminlar bilan hozir tushuntira olmasligim mumkin, lekin asosiy faoliyati innovatsiya vazirligini shu davlat tizimida va ilm fanda bo'layotgan anaqalarni yutuqlarni yuzaga olib chiqib, shu xalqni davlat organlarini faoliyatini yengillatish, yangiliklarni joriy qilish deb qisqacha mazmunni tushundim. Hozir berayotgan vakansiya nomzodingizni beryapsiz, bu texnoparklar va infratuzilmani rivojlantirish bo'yicha yetakchi mutaxassis lavozimi. Infratuzilma deganda nima deb tushunasiz? Savolingizni qaytarib olasizmi? Infratuzilma bo'yicha. Infratuzilma? Savolga javob berib ko'ring. Infratuzilmalar haqida bir tushunchangiz bo'lsa, o'zingiz tushunsangiz aytib bering. Men tushuncham infratuzilma deganda qoyaga biron bir sohadagi yo'nalish olinadi, masalan, qishloq xo'jaligi deng yo'nalish katta, masalan, bu nima deydi, dehqonchilik masalan infratuzilma bo'lishi mumkin. Masalan, g'allachilik, shunaqa deb tushunaman. Infratuzilmaning ichiga nima kiradi, tarkibiy qismini aytib bering.
İnfratuzilma tarkibi kısmı mı? Nima bu infratuzilma? Dokumental normativ hujjatlar o'ziz tushunchasiz. Endi yerga texnik jarayonlar ham kiradi, binolar, bu yerdagi yer maydon ham kirishi mumkin infratuzilmaga, amalga oshirilayotgan ishlar ham kirishi mumkin infratuzilmani tashkilish anaqa texnik jihatdan o'g'irlayotgan anaqalarga. Innovatsion infratuzilma degandingiz. Innovatsion infratuzilma shu yangiliklar o'zgarishlarni joriy qilish bo'yicha olib borilayotgan ishlarni keng ko'lamli anaqasi majmuasi deb hisoblaymiz. Bir texnoparklar haqida tushunchaga egamisiz? Texnoparklar Jizzaxda bor, yoshlar bu texnoparki Jizzax 2 hududida eski erkin iqtisodiy zonada. Bu yerda endi ilmiy ishlanmalar, yoshlarni yangi yaratgan yangiliklarni boshqa qilish, qo'llash boshqa yuzasidan o'g'irlar deb bilaman. Yaxshi. Erkin iqtisodiy zonada texnopark bor deysizmi Jizzaxda? Erkin iqtisodiy zonada yoshlar texnoparki bor. Yoshlar texnoparki bo'lmasa kerak. Nima yozib qo'yib shunday. Mayli, rahmat. Aziz aka sizga rahmat. Salomat bo'ling. Nijot aka. Xo'sh kelibsiz. Ishtaman aka. Aka, bu keyingi nomzodni chaqiring. Qaysi biri bor? Surat bor ekan, yana Azizbek bor ekan. Boynazar Aziz chaqira qolayam. Sherda. Chaqiraman, chap tomonga. Chaqirdilar-ku. Yo, o'zi chaqir bo'ldi-ku ularni. Yo'q, ikkita Aziz bor. Husanov Aziz bor, Boynazarov Aziz bor. Boynazarov hali kelgan yo'q. Endi kiradi. Kelyapti. Boynazarov bilan hozir gaplashdik-ku. Hozir Husanov bilan gaplashmadingmi? Yo'q. Husanov, uzr, Husanov kelyapti. Husanov chaqiring bo'lmasa. Xo'p. O'tir. Zo'r o'tirgan. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Husanov Azizbek. Sizlar innovatsion infratuzilmalar va texnoparklar rivojlantirish bo'yicha Jizzax viloyati boshqarmasi yetakchi mutaxassisligiga nomzod qo'yilgan ekan. Testlardan o'tgansiz. Hozir sizni suhbat jarayonida shu boshqarma innovatsion infratuzilmalar va texnoparklar rivojlantirish boshqarmasi xodimlari yuridik bo'lim, aloqa bo'limi suhbat qiladi. Siz hozir bizga o'zingiz haqingizda qisqacha ma'lumot, oldingi, hozirgi ish joyingiz yoki hozirgi ish joyingiz bo'lmasa, oldingi ish joyingizdagi o'zingizni funksional vazifalaringizni aytib bir qisqacha ma'lumot bersiz. Hozirgi vaqtda Jizzax viloyati Allaroq tuman hokimligida qishloq xo'jaligi va suv xo'jaligi bo'limida kotibiyatida faoliyat yuritaman. Ishimizning faoliyati asosan o'sha tumanimizdagi qishloq xo'jaligiga oid ishlar bilan shug'ullanadi. Ya'ni o'sha oziq-ovqat masalasida g'allachilik, qishloq xo'jaligiga oid hamma soha bo'yicha o'sha nazoratni amalga oshiraman. Suv xo'jaligida, suv xo'jalik masalalari bo'yicha dedingizmi? Qishloq va suv xo'jaligi masalalari bo'yicha. Qishloq birgalikda ekan, sizni bizdagi ma'lumotlarga qaraganda oxirgisi Jizzax bunyodkor loyiha mas'uliyat cheklangan jamiyat qurilish muhandislari bo'limida mutaxassis ishlagan. Yo'q, hozirgi ishlayotgan joyimda aytdim-da, undan oldin nimada ishlaganman-da. Endi bu tushunishim bo'yicha qurilish firma bo'lganmi bu? Shunday. Qurilishdan xabaringiz bor?
Ha, hozir xabarim bor. Yoki loyihalar bilan ishlaganmisiz yoki imla qurilish bilan ishlaganmisiz? Nima loyihalar bilan? Loyihalar bilan ishlaganman. O'sha misol qurilayotgan asosan loyihaning ham yo'nalishlar qaysiki yo'nalish men AIS sohasi bo'yicha ishlaganman. Misol qurilayotgan binoni общий объём расходын hisoblash bo'yicha. Qurilish materiallari расходын hisoblash bo'yicha. Loyihachi. Bo'ldi, tushunarli. Endi hozir taklif qilinayotgan bir pozitsiyaga bir innovatsiya bo'yicha qanaqadir tushunchalarga ega bo'lish kerak-da. Innovatsion infratuzilma deganda nimani tushunasiz? Texnoparklar deganda nimani tushunasiz? Bu bo'yicha o'zingizni fikringizni bildiring. Hozirgi vaqtda o'sha texnopark, men o'zim fikrim texnoparklarda o'sha nima deydi, o yoshlarni ilmiy va ilmiy va ilmiy nima tashabbuslarini o'rganish, ya'ni ularni o'rganib chiqib, ularni kerakli xususiy sektorlarga, vazirliklarga tatbiq qilish. Agarda o'z natijasini bersa g'oyalar yoshlarni. Yana o'sha hududlardagi yoshlarning har xil sohalarda zamonaviy infratuzilmalarni shakllantirgan holda ularni g'oyalarini tatbiq qilishda o'sha narsani tushunaman. Qisqacha qilib aytganim. Mana yana boshqa savol. Startup nimaligini bilasizmi? Ya bu tur startup eshitganman, asosan o'sha yoshlarni loyihalari bilan ishlashda har bir yoshda o'zini loyihalari bo'lishi mumkin, o'sha tatbiq qilish. Startup. Masalan, infratuzilma bo'lgandan keyin, texnopark bo'lgandan keyin, texnopark endi sizni agar ishga qabul qilingan taqdirda asosiy qiladigan ishingiz shu texnoparkni rivojlantirish. Hududdagi mavjud innovatsion infratuzilmani rivojlantirish bo'ladi-da. Rivojlantirish bo'lgandan keyin ular infratuzilma g'oyalar bilan, loyihalar bilan ishlaydi. Bu loyihalar qanaqa bo'lishi mumkin? Startup bo'ladi bu. Startup loyihalar. Bu startup loyihalarni saralash kerak, ular bilan ishlash kerak. Texnoparklarni rivojlantirish kerak. Bu texnoparkni undan ham oldin hali qurish kerak. Tushunchim, startuplar so'raganim shunga. Chunki bizning texnoparkda asosan startuplar bo'ladi. Yoshlarni startup loyihalari. Shuning uchun hozir so'ramoqchi bo'lganim, bu innovatsion qanaqadir loyihalar bilan, yoshlar bilan ishlaganmiz, shu narsa bir ish jarayonida kelishgan joylari bo'lganmi? Tushunmadim, savol qaytarib yuboring. Ish jarayonimizda bir innovatsion loyihalar bilan yoki startuplar bilan, yoshlar bilan, mana shunaqa ixtirochilik bilan shug'ullanadigan yoshlar bilan shug'ullangan vaqtingiz bo'lganmi? Ish jarayonida shunaqa kesishish bo'lganmi demoqchiman. Yo'q, aynan meni ish jarayonimda bo'lmagan-u, bu eshitganman, kuzatib turaman. Endi mana bu topshirishdan ham bir qanaqadir maqsad bo'lishi kerak. Bo'lib, innovatsion infratuzilma ekan, texnopark ekan. Bu nima bilan shug'ullanar ekan, botga ishga kirayotgandan keyin nima ham qilaman deb qiziqib ko'rmadingizmi? Endi bu innovatsion rivojlanish vazirligining funksional vazifalari deb o'ylayman. O'sha hududlarda ilmiy va innovatsion faoliyatni rivojlantirish, ya'ni o'sha ilmiy va innovatsion loyihalarni shu hududlarga har xil soha hududlarga tatbiq qilish, tatbiq qilib o'sha zamonaviy infratuzilmalar shakllantirish. Xo'p, innovatsion loyihaning innovatsionligini qayerdan bilasiz? Innovatsiya o'zi o'z nomi bilan yangilik deb tushunaman. O'sha hududlarga, misol har xil sohalarga tatbiq qilish bu o'sha yangilik asosida, yangi tushuncha asosida kirib kelgan yo'nalish deb tushunaman. Xo'p, yangilik deganda siz nimani tushunasiz? Qani o'sha yangilik, innovatsiya? Bitta misol. Qanaqa libo'zdir, libo'zdir, bitta misolni aytingchi.
O'sha yangilik deganda nimani tushunish mumkin? O'sha yoshlarda ixtirosi ya'ni. Har qanday sohada ixtirosi bo'lishi mumkin-ku, masalan, o'shani tatbiq qilish jamiyatga. Tatbiq qilinmasiz. Endi to'g'ri kelmasin, albatta uning ustida ish olib boriladi. Agar o'zini oqlamasa, u tatbiq qilinmaydi. Sen tatbiq qilinmasa innovatsiya bo'lmay qoladimi? O'zini oqlash kerak-ku, masalan, hisob-kitob qilinadi bu narsa. Uni o'sha faoliyat, o'sha g'oya ustida ishlanadi. Jamiyatga to'g'ri keladimi, yo'qmi, qoplaydimi, yo'qmi? Bu meni fikrim. Nozim. Mayli aziz aka, rahmat sizga kelganingiz uchun. Rahmat, sog' bo'ling. Sog' bo'ling. Nijod aka, bir kishi qoldi, Surat aka. Bormi shu yerda? Bor. Soyda bir Surat so'm deb chaqirdim. Nijod aka, ishlaman. Siz bu nomzodlar bilan o'zingizdan boshqarma ham suhbat qilganmi? Yo'q. Suhbat qilinmagan, faqat chaqirilgan o'zi birinchi marta, to'g'rimi? Yes, shunda. Chunki bular Argos orqali bo'ldi-ku, testdan o'tdi. Suhbat qilinib, sizlarga oldindan bularni kontaktlari aniq obyektivlarga berib qo'yilgandi, chaqiraman. Obyektivga berilgan, Sojida orqali ancha o'rganib ko'rganmiz o'zimiz ham. Xulosalar menimcha indirekpaga aytgan bo'lish kerak Sojida opa. Chunki Sojida opa bilan kontakt qilgan paytda oldindan bularni surishtirib ko'rishgan ancha. Avvalgi ish joylarini ko'rsatdilarmi, avvalga o'xshagan muammo bo'lmasligi uchun surishtirib ko'rdilar. Shuning uchun so'rayman-da, bular bu tanishmiz. Nalitsa uzr, so'zingizni bo'ldim. Yuzingizga kelib gaplashib turganimiz yo'q hali. Demoqchi bo'lganim, hozir xonada yo'qmi hech kim? Yo'q, hech kim yo'q. Faqat Sojida opa ikkimiz bormiz. Endi demoqchi bo'lganim, o'zingizlarga ma'qul bo'lib turgani qaysidir varianti bormi hozir? Hozir mana oxirgisini ham bir ko'ring, hozir bir ko'ramiz. Ko'ramiz. Biz so'rab olaydigandim, hozir bularni suhbat qilaylik, bo'lmasa siz bilan yana o'tirib gaplashamiz. Surat so'midi chaqirib yuboring. Bosib qo'yildi. So'rab bilan kum. Keling. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Suratga yaxshimisiz? Sha rahmat, o'zlar yaxshimi? O'zlar bilan charchamayapsizlarmi? Xudoga shukr. Biz sizni nomzodingiz hozir innovatsion infratuzilmani texnoparklarni rivojlantirish Jizzax viloyati hududiy boshqarmasi yetakchi mutaxassisligiga qo'yilgan ekan. O'shanga o'zingizni nomzodingizni qo'yib, testlarda ma'lumotlar o'tibsiz. Unda hozir suhbat qilishdan oldin bir o'zingiz haqingizda qisqacha ma'lumot olsak, hozirgi ishingiz yoki ishingiz bo'lmasa oldingi ish joyingizda o'zingizni funksional vazifalar haqida bir qisqacha gapirib bersangiz. Zadova pedagogika institutida ishlayman. Hozirda divanxona mudiriman. 2021-2022 yil o'quv yili davomida marketing va talabalar amaliyoti bo'lim boshlig'i bo'lib faoliyat yuritganman. Hozirgi kunda divanxona mudiri faoliyatimda amalga oshirmoqdaman. Aynan divanxona mudirligi faoliyatida shu ijro intizomi, shu hujjatlar aylanmasi, hujjatlar bilan ishlash, rahbariy hujjatlarni yuritish bo'yicha o'z faoliyatimni amalga oshirib kelmoqdaman. Shu institutdagi shu hozirgi kundagi ijro intizomi yoki ijro go tizimini yuritish faoliyatiga umumiy rahbarlik qilmoqdaman. Endi marketing bo'limida ham ishlaganman dedingizmi? Ha, marketing va talabalar amaliyoti bo'limida ishlaganman. Institutda bitiruvchi kurs talabalarini ish bilan ta'minlash, bandligini ta'minlash, shuningdek, shu 1-4 institut talabalarini korxonalar, tashkilot muassasalarida o'z bilim va ko'nikmalarini yanada mustahkamlash uchun amaliyotlarni tashkil etishga umumiy rahbarlik qilganman. Bir iqtidorli yoshlar bilan ishlayapmisiz? Buni bilan iqtidorli yoshlar bilan innovatsion qanaqadir ishlanmalari bilan shu narsalar bilan shug'ullanganmisiz?
Albatta o'zimizdan iqtidorli talaba bo'lganmiz vaqtida, vaqtida o'sha Jizzax davlat pedagogika institutida o'qigan paytlarimda o'sha vaqtlar kamolot stipendiyasi bo'lardi. Kamolot stipendiyasi o'rindor bo'lganman. O'sha talabalik davrimdan o'sha iqtidorli yoshlar yosh bo'lishga shunday o'sha yangilikni izlashga qiziqishim kuchli bo'lgan. Hozirgi kunda ham shu talabalar bilan muttasil ishlab kelaman. O'zim shaxsan Jizzax viloyati hududida o'sha munozara to'garagi avval kamolot yoshlar ijtimoiy harakati keyinchalik yoshlar ittifoqi tashkil etilgandan keyin o'sha munozara to'garagiga umumiy rahbarlik ham qilganman. O'sha munozara to'garagining a'zosi hisoblanaman. Endi mana bu tabiiy ko'zga ko'rib turibmiz. Hozirgi egallab turgan lavozimingiz yaxshi pozitsiyada-da. Aha. Hozir nima sababdan endi bu tomonga yetakchi mutaxassislikka topshirdi? Albatta, ish faoliyat nuqtai nazaridan, qiziqishlarim nuqtai nazaridan o'sha yangilikka o'ch yoshman, o'sha yangilikni o'z ustimdan ishlashdi, yangi jahon bilan hamnafas bo'lishni xohlayman. Aynan yangi g'oyalar, yangi ishlanmalar, o'sha yoshlar bilan birga ishlashni o'zimga maqsad qilganman. Hozirgi faoliyatim ham yomon emas. Hozirgi faoliyatimda asosan shu hujjatlar umuman olganda shu ish hujjatlari bilan shug'ullansak, bu ko'rib turibsizki, yangi ish lavozimda tavsiya etiladigan joyimda ham hujjatlar bilan ishlash, ham yangi ishlanmalar, yangi g'oyalar bilan ishlash imkoniyatiga ega bo'laman. Shuning uchun mana shu lavozimga o'z nomzodimni qo'ydim. Jurnalist sohasida bu mutaxassisligingizni ko'rib turibman. Milliy g'oya, ma'naviyat asoslarida. Infratuzilma, texnoparklar. Nima deb o'ylaysiz? Olib ketasizmi bu pozitsiyani? Albatta olib ketamiz. Yoshlar bilan bemalol ishlaganmiz. O'sha yoshlarning ishlanmalari, yoshlarning o'sha g'oyalarini ro'yobga chiqarish bo'yicha ancha ko'nikmagan ekanman. Ya'ni yo'q obyektiv komiga e'tibor bergan bo'lsalaring, shu yoshlar ittifoqida yetakchi lavozimda ishlaganman. O'sha davrda shu viloyatdagi turli tanlovlarda g'oliblikni ham qo'lga kiritganman. Shuningdek, Davlat boshqaruv akademiya huzuridagi istiqbolli kadrlar va yoshlar muammolarini o'rganish va istiqbolli kadrlar institutidan tinglovchisi bo'lganman. Aynan rahbariy lavozimlarda ishlash bo'yicha, shuningdek, yangi yoshlar bilan birga harakat qilish bo'yicha ko'nikmalarga egaman. Xususan, bundan tashqari biz ishlab chiqarish va biznes sohalariga ham xabarim bor. Masalan, turli savdo-sotiq ishlari, shuningdek, o'zimni xususiy asalarichilik bilan ham shug'ullanaman. Bu shoxlarimda o'zimni asalarichi joylarim bor, pavilyonlarim bor. Bu shoxlarimda bu ishlar bilan ham shug'ullanib boraman. Nechta pavilyoningiz bor? Ha? Nechta pavilyoningiz bor, deymi? Bitta pavilyon. 40'ta. Yaxshi. Endi mana bu o'zimizni uzoqqa qaytadigan bo'lsak, bir innovatsiya, bir infratuzilma, texnoparklar haqida bir o'zingiz tushunchingiz bo'lsa, o'shani biz bilan aytib bersiz. Aha. Innovatsiya bu shu bilimni, shu g'oyani pulga aylantirish, qisqacha qilib aytganda, pul qilish hisoblanadi. Ya'ni innovatsiya ilm fan yutuqlarini ishlab chiqarishga joriy etish, ya'ni ilm fan bilan ishlab chiqarishda o'zaro integratsiyasiga kiritish. Aynan innovatsiya tushunchasi 19 asrda boshlarida yuzaga kelgan. Albatta bu bilamiz, 19 asrda ilm fan inqiloblari bo'lgan. Aynan bu innovatsiya g'oyalarini ishlab chiqarishga joriy etish bilan bog'liq. Demak, O'zbekistonda ham innovatsiyaga keng urg'u berib kelinmoqda. Xususan 2017 yil 29 noyabrda Innovatsiya vazirligi tuzildi. Prezidentning 52-54. Rahmat. Jizzaxda texnopark bormi yo'qmi? Jizzaxda texnopark hozircha yo'q, lekin qurilishi rejalashtirilgan. Aynan o'sha texnopark qurilishi Jizzax yoshlarini shu umidlarini ro'yobga chiqaradi, ishlanmalarni keng jamoatchilikka ishlab chiqarish bilan ishlab chiqaruvchilar bilan bog'lashga xizmat qiluvchi tuzilmaga aylanadi. Ya'ni o'sha yoshlar texnoparklarga kelgan holatda o'zining g'oyalari bilan
Biz ham yoshmiz, o'zimizni g'oyalarimiz ko'p, bizga o'xshagan yoshlardan ko'p. Lekin qayerda uni abrovatsiyasini, ya'ni o'tkazishni bilmaymiz. Qayerga, nima kimga murojaat qilishni bilmaymiz. Aynan texnoparklar mana shunday vazifani amalga oshiradi. Ular o'sha texnoparkda o'z ishlamalarini taqdim qilib, inkubatsiyasini amalga oshiradi. Tushundim aka. Keyingi savol sizga. Mana hozir bir necha marta qaytardingiz o'sha amaliyotga tatbiq qilish, shularni g'oyalarni amaliyotga tatbiq qilish, u misol uchun siz ertaga o'sha texnoparki rahbari bo'ldingiz deb. Siz ularni g'oyasini qanaqa qilib tatbiq qilasiz? O'zidan o'zi kirib keldi, bo'ldi, birdaniga tatbiq bo'lib qoladimi? Yo'q, albatta o'zimiz sohamizdan kelib chiqib, yaqinroq sohadan kelib chiqib aytishimiz mumkin. Jizzaxda pedagogika institutida ham shu inkubatsion markaz bor. Şu inkubasyon merkezde şimdi işlemeler, şu texnoparkda küçük bir mini kurulmuşu. İşlemeler buna talabalar, kuzey talabalar müracaat kılışadı. Onların inkubasyon kısmından utadı. Yerde kişi kılınadı o gaye. Asıl manada aynı bir işlemeye aylanadı. Yani inovasyon tüsteki gaye aylanadı ve o yerde keyin işlep çıkarışka bir malo cevap kısa bulur. Aynen bu texnoparklar bunun vazifesini bacaradı. Hokimiyat bilan aloqasi qanaqa aka? Hokimiyat bilan yaxshi, bemalol suhbatlashib olamiz, chunki ish faoliyatimiz bevosita shu hokimiyat tizimi, hokimiyat idoralari bilan bog'liq bo'lganligi uchun ularga bemalol kontaktimiz bor. Hokimiyatda asosan yoshlar masalalari bo'yicha kotibiyat bilan ishlagansiz, to'g'rimi? Albatta ishlaganmiz, chunki marketing va talabalar amaliyoti bo'limi bo'lganda mana bu talabalarni ish bilan band qilish masalasida talabalarni o'sha bo'sh vaqtlarini mazmunli tashkil etish masalasida mana siz topshirgan vakansiya haqida gapiradigan bo'lsak, bu yerda mana bizda siz o'z aytib o'tganingizdek yoshlar texnoparki qurib bitkazilishi rejalashtirilgan, rejalashtirilgan emas, bu Vazirlar Mahkamasi O'zbekiston Respublikasi prezidenti tomonidan qo'yilgan topshiriq, shu yilni oxirigacha biz o'sha yoshlar texnoparkini bitkazishimiz kerak. Bu yerda biz o'zimiz ancha-muncha ishni bitirib qo'ydik, ya'ni yer masalasida qaror chiqib bo'lgan, loyihasini tayyorlashni o'zi boshladik va bu narsani endi bu yoqqa dalcha o'zingiz olib ketishingiz kerak bo'ladi. Agar shu o'sha konkursdan o'tib chiqadigan bo'lsak va bu degani siz asosan o'sha qurilish bo'yicha boshqarma, qurilish kotibiyati va hokimiyat huzuridagi injiniering kompaniya ular bilan har kuni ishlashingizga to'g'ri keladi. Chunki bu qurilish nibasbestunni o'shalar bilan har kuni ishlab muloqotda bo'lib kamchiligini aytib o'sha binoni qurilib undan keyin konseptsiyasini ustida ishlaydigan bo'lish kerak. Asosan shundan iborat aka hozirgi vazifamiz va o'sha dekabrda mana xudo xohlasa tantanali ravishda shu yoshlar texnoparkini ochadigan bo'lsak bu sizni innovatsiya rivojlanish vazirligi xususan o'sha Jizzax viloyatida innovatsion faoliyatga qo'shgan bir katta hissangiz bo'ladi. Tushundira oldim. Savollar bor? Savollar yo'q. Savollar. Mayli, savollar yo'q. Kubasar bilan akselerator farqi. Kubasar bilan akselerator farqi. Inkubatsiya bu g'oyani o'sha pishitish jarayonida aniqroq qilib aytadigan bo'lsak, akseleratsiya bu ishlab chiqarishga joriy qilish jarayoni. Savolimdan ham aytadigan. To'g'ri, bu savol. Bo'ldi, mayli, rahmat sizga. Rahmat, sog' bo'ling. Sog' bo'ling. Buni bor. Direktorligi hozirgi mana yugur-yugur yaxshi bir tili uzunroq hokimiyat qurilishini yetkazishdi bu. Mana nomli ikkalasi hokimiyat bilan sal aloqasi bor bo'ldi. Ammo suv qishloq xo'jaligi va suv bo'yicha o'tib ishlayman.